Abbos! Abbos! Qanaqa Abbos? Bu yerda O'zbekiston o'ynamayapti. Men Ronaldoman, axir. Kayfiyatim tushib ketdi. Menga qara, qo'ylarga suv berdingmi? Esimdan chiqibdi. Ronaldo, anoni chaqirib yubor. Kimni aka? Ana bolanimi? O'shan almashtiringlar, qo'ylarga suv berib kelsin. Ronaldo, nima bo'ldi? Iching qotdimi? Knizma qilamiz, ichi qotibdi. Hammani oldida knizma qilsa, voy sharmanda. Aylantirib qo'y yog'idan surib qo'ysa ko'rmagandek bo'lib ketasan. Orqasiga ham qo'y yog' surtinglar. Orqasiga. Noto'g'ri gapirib qo'ydim. Orqasiga qanday yog' surtadi? Uzr kechiringlar. Futbol qachon o'ynaymiz? Banisi bo'lib ketdi-ku. Meni ham ichim og'riyapti, tezroq ketishim kerak. Senga nima qildi ayt? Aka, men ulgurmay qoldim, ichim og'rigandi. Tushunarli, o'yindan tashqari holat. Ronaldo nos chakyapti, ehtiyot bo'l. Aka, nosimni shu yerga tupurib ol, iltimos. Jinnimisan qo'yvor. Qarochi, to'pni olib xohlagan joylaringga qarab tepinglar, bo'ptimi? O'zlaringni varatalaringga ham gol uringlar, bo'ptimi? Urra, O'zbekistonga o'xshab futbol o'ynarkanmiz, urra!